Assalomu alaykum. Bugun haftaning payshanba kuni va Yoshlar teleradio kanalida avtopatrul namoyon bo'lib turibdi. Yaqin o'tgan kunlarimiz davomida ijodiy guruhimiz vodiyga safar uyushtirdi. Farg'ona hamda Namangan viloyatidan tayyorlangan lavhalarimiz ketma-ketligini bugun dasturimiz orqali tomosha qilish imkoniga egasiz. 40 daqiqalik ko'rsatuvimizning dastlabki qismi Farg'ona viloyatiga, ikkinchi qismi esa Namangan viloyatiga bag'ishlanadi. Demak, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz o'z namoyishimizni boshlaymiz. Aytganimizdek, avtopatrul vodiyda safarda bo'lib qaytdi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tgan reyd tafsilotlarining qisqacha anonsini hukmingizga havola etamiz. Salonu özünüz yokatıp koyan mısınız? Yok, iyi, o geyim. Sen sizin hücretiniz var mı? Elektron imza çeki birazsız. Kalkamak. Abi, ne için mi imza koyuyorsun? 2019 yılında düşüyoruz. 4. April'de 1.13 milyon. Transportizde ne için daha da rakam bilgisini geçiyoruz? Spiti için miydi? Fidikeli yaptı sizde. Ne için? Dokuz sepken mi desin? Kim geldi mi o haberi? Kim geldi telefon haberi geçiyor ya? Kimga telefon qilib bergisi kelyapti? Bilmaydi, ota, ali rahmatga. Xatim qo'ying hujjatlaringizni. Bir mini tikka olib kelsam aylami? To'xtamasdan ketyapti hamda tanir o'tkazib bor ekan. Qattama to'xtamaysiz. O'ta to'xtab ketdi. Qattama to'xtat. Siz zaten. Men unaqa emas, unaqalarni sizdan kelib olib. Siz zaten yo'l patrul xizmatingiz dedi. Yo'lni qatnov qismidan kesib o'tyapsiz, opajon. Pasportingiz oldida yo'lga sababli biz bilan birga borib kelasiz. Nimaga qarayapsiz? Zum deyapman-ku. Sizni to'xtating deyapsiz. Televizorga chiqaman. Hurmatli Sherzodjon aka, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining ko'payishiga sabab bo'layotgan masalalardan bittasi xavfsizlik kameradan foydalanmaslik deb hisoblaysizmi siz ham? Yo, sizning fikringiz boshqachami? Albatta, boshqa qaydalarimizda boshqa. Sherzodjon aka, sizni bir safar ogohlantiramiz. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan rasmiylashtirib ogohlantiramiz sizni. Kelgusida xavfsizlik kameradan foydalanib yuring, Sherzodjon aka. Hujjatlaringiz, oqil yaxshi etib oling. Yo'l harakati qoidalariga doimo amal qilib yurishni esdan chiqarmang. Reyd davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqarayotgan ayrim haydovchilar bilan suhbatlashdilar. Ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar elektron tartibda rasmiylashtirildi. Ba'zi bir holatlarga e'tibor qaratamiz. Hurmatli haydovchi, siz tegishli hujjatlaringiz hisoblanmish haydovchi guvohnomasini talonni taqdim qila olmayapsiz hamda metangaz akti davlatnomasini taqdim qila olmayapsiz. Yaroqlilik muddatini tekshirishimiz kerak bo'lgan taqdirda sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transportsiz vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasi qo'yib turamiz. Yo'q, talonni o'zingiz yo'qotib qo'yganmisiz? Yo'q, ayi, olgan. Inspektor ma'muriy bayonnomasini eshitib olib qo'ygan. Ha, borib o'sha talonni olmoqchiman men eshitib. Vaqtinchalik ruxsatnomangiz qani? O'sha ruxsatnoma bermaydimi? Qalanasi bermaydimi talonsizlik? Ruxsatnoma olishingiz kerak edi. Byurodan xat olib kelib berasiz dedi. Topilma byuro. Ruxsatnoma bo'lish kerak sizda. Ruxsatnomangizni ham taqdim qila olmayapsiz, hozir talonningizni ham taqdim qila olmayapsiz. Ko'rib turganingizdek ushbu Nexia rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasiga talon hamda metan gaz akti dalolatnomasini taqdim qila olmadi. Shu sababli haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rildi, ya'ni ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga olib kirilmoqda. Marhamat, o'tirib olasiz. Joriy yilning 8 oy davomida diyorimizda piyodalar ishtirokida 1599 ta ko'ngilsizlik kuzatilgan. Natijada 384 nafar piyoda vafot etgan. Mana shu raqamlarning o'zi ham xodimlarni piyodalar ishtirokida ro'y berishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha nazorat tadbirlarini kuchaytirishga undaydi. Farg'ona shahridagi reyd jarayonlarida ham piyodalarning xatoliklariga e'tibor qaratildi. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Safdor Madumarovman, yaxshimisiz? Uzr, ozgincha vaqtingizni olaman. Ismingiz kim? Muhayyo opa, nima uchun belgilangan piyodalar o'tish joyi bo'la turib, yo'lni qatnov qismidan kesib o'tyapsiz, opajon? Boshqa qaytarilmaydi, uje qoida buzarlik sodir etib qo'yapsiz, opajon. Siz nafaqat o'zingizni hayotingizni xavf ostiga qo'yapsiz, balki transport vositasini erkin harakatlanishiga ham xalaqit berishingiz mumkin, to'g'rimi? Sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman, qoida buzarligingiz bo'yicha. Hurmatli fuqaro, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdi, ya'ni yuqoridagi qoida buzarligingiz bo'yicha yo'lni qatnov qismidan belgilanmagan qismidan kesib o'tganingiz uchun elektron imzo qo'yib berasiz. 294 modda bor. Mani xatti harakatim bo'yicha
e'tirozingiz bo'lsa, bizdan yuqori turuvchi tashkilotlarga murojaat qilishingiz mumkin. Shu haqida ogohlantiraman. Marhamat qilib elektron imzo chekib berasiz. Marhamat. Barmog'ingizni to'lig'icha bosasiz bulishingizni. Bosoring, qattiqroq bosoring. Kelgusida bu xatti-harakatlaringizni qaytarmaysizligini umiddaman. Qo'l yaxshi etib oling. Assalomu alaykum, inspektor Sobir. Sollaringiz yaxshimi? Necha kirdingiz? 21 ga. 21 ga shaxsiyatli hujjatingiz bormi? Shaxsiyatni tasdiqlaydigan hujjatingiz bormi? Hatto shaxsiyatsiz yo'q. Yo'l harakat qoidalarining 15-bandi, ma'muriy jazo to'g'risidagi kodeksda 138-bandining o'zida piyodalar yo'l yo'lakchasida qo'l telefonidan foydalanib o'tyapsiz. Familiyangiz nima sizning? Ismingiz? Muloqotdan maqsad harakat ishtirokchilarini jazolash emas, balki ularga yo'l harakati qoidalarini yana bir karra eslatish. Xatokorlik qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligini tushuntirishdan iborat. Hurmatli haydovchi, ozgina qoida buzarlik sodir etib qo'yapsiz. Chorrahadagi harakatingiz davomida, chorrahada qizil ishora bo'lishiga qaramasdan siz oldingizdagi 112 polosasini chizig'ini bosib to'xtayapsiz. Shuning uchun to'xtatilyapsiz. To'xtadim. Shu yonodi, qirvada sariq yonni to'xtadim. Sariq yonni to'xtadingiz. O'sha to'xtagan jarayoningizda 112 chizig'idan o'tib to'xtayapsiz. Shuning uchun to'xtatilyapsiz. Hozir sizga 41-bandni o'qib eshittiraman. Siz tanish bo'lmasangiz bu band bilan tanishtirib o'tishga men majburman. Mani funksionallik vazifam hisoblanadi. 1-bandda yozib qo'yibdi. Svetoforning yoki tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasida haydovchilar transport vositalarining to'xtash chizig'i. To'xtash chizig'i degani o'sha 112 to'xtash chizig'ida transport vositasining eng oldingi nuqtasi to'xtash chizig'i ustiga chiqib ketmasligi kerak deb belgilab qo'yilganda aka. Xo'p, bo'lsa, yarimni ko'p yonodi. Men bo'lmasa to'xtayman o'chib. Sizga yuqoridagi qoida buzarligingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Oxirgi paytlarda Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida yo'l transport hodisalari soni ortgani tufayli avtopatrul ushbu maskanda tungi reyd o'tkazdi. Bun boshqaruvni bera olmaymiz. O'g'limizdagi bitta mana. Boshla kakvaro dokumentalni. Haydovchilik guvohnomangiz yo'qmi? Familiyangiz nima? Yo'q, bu lavzga ishonmaymanda, ko'rgan narsaga ishonamanda. Avtomobil yo'l harakati qoidalarining 7-bandiga asosan siz transport vositasiga boshqaruvga o'tirishdan oldin hamma hujjatlaringiz bor yo'qligiga ishonch hosil qilgandan keyin transport vositasi boshqarish huquqiga ega bo'lasiz. Siz majburiy sug'urta polisingiz yo'qligi sababli transport vositasingizni vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yib turamiz. 294-chi modda bilan tanishtiraman sizni. Agar ma'muriy bayonnomadan e'tirozingiz bo'lsa, bizdan yuqori turuvchi tashkilotlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yo'q, tushunyapman mana hozir. Barmog'ingiz bosib olasiz. Elektron imzo barmog'ingiz bosib olasiz. Hozir nima uchun men imzo qo'yayapman? Siz majburiy sug'urta polisini taqdim qila olmayapsiz-da menga. So'raganimda taqdim qila olmayapsiz. Me'yoriy hujjatlaringizni to'lig'icha taqdim qila olmayapsiz. Ya'ni sug'urta polisi yo'q. Hozir jarima chiqardingiz. Men mashinam minib ketib, ertaga men jarimani to'laymanmi? Yo'q, yo'q. Hozir sizni transportsiz jarima maydonchasi qo'yiladi. Ertaga jarimani to'lagandan keyin olib ketishga ruxsat etiladi sizga. Dasturimiz boshlanganidan beri inspektorlar ma'muriy bayonnomalarni elektron tarzda rasmiylashtirayotganlarga guvoh bo'lyapsiz. Bu jarayonda haydovchiga tegishli ma'lumotlar kompyuterlashtirilgan axborot almashinuv tizimiga kiritilganda, puli to'lanmagan jarimalar haqidagi axborotlar ham darrov ko'rinadi. Oltiariqda o'tkazilgan tungi reyd davomida qarzdorligi mavjud bo'lgan haydovchilar topildi. Mart oyida tushyapti tezlikka. 05.05.2020 kuni 223 ming. 08.05 da yana tushyapti 223 ming. 24-iyul kuni tushyapti 669 ming. Avtomashinangizga monitor o'rnatgansiz, bu birinchi qoida buzasiz. Yo'l harakati qoidalari 12-band. Hamda sizga tezlikka tushyapsiz mart, may oyida. Iyun, iyul, avgust. Lafzimga ishonsangiz men tushunmaganman. Yo'q, bu lafzga ishonmaymanda, ko'rgan narsaga ishonamanda. Jarimalari bor, hamda to'lamay yurganligi, hamda avtotransport vositasiga qo'shimcha jihozlar o'rnatganligi, ya'ni avtotransport vositasining saloniga monitor o'rnatganligi, hamda avtotransport vositasiga avtomobilni o'zgartirishlar kiritilganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va vaqtinchalik jarima maydoni yopildi. Mana bu Captiva haydovchisining nafaqat shu yildagi, balki 2019 yildagi jarimalari to'lanmaganligi ma'lum bo'ldi. Ko'paganda qazolinglaringizdan. 11 mayda tushyapti 223 ming tezlikka. 6 fevralda tushyapti 2019 yil 1 13 000 so'm. 2019 yilda tushyapti 4 aprelda 1 13 000 so'm.
2019 ekan hammasi. Kaptevra rusumli avtotrans bo'lsangiz, hayot to'xtatib tekshirilganda hech qanday hujjatlarsiz boshqarilganligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik jarima maydoniga yopirib qo'yilmoqda. Ma'muriy jarimalarni undirishga mas'ul idora vakillari bu masalaga e'tibor qaratishadi albatta. Vodiyning tungi holati esa ajib ko'rinish olmoqda. Transport tizimi uchun davlat raqam belgisini yechib yuribsiz. Yo'l harakati qoidalarining 175-bandi bor, bilasizmi? Davlat raqam belgisi asosida transport vositasini boshqarmasdi. Hamda siz hozir qoida buzyapsiz. Yo'l harakati qoidalarining 12-bandi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 126-bandini buzib, ruxsatnomasiz old avtomashinangiz old eshiklarini ruxsatnomasiz qora plyonka tortib olganingizni aniqlanyapti. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz, vaqtincha jarima maydoniga yopib turamiz. Hurmatli haydovchi. Haydovchilik guvohnomasini taqdim etolmagan haydovchi ulovni yo'lning o'rtasida qoldirib, o'zi esa ketib qoldi. Natijada esa evakuator chaqirtirilib, mashina jarima maydoniga olib ketildi. Xuddi shuningdek, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda avtomobil boshqargan haydovchining ulovi ham. Assalomu alaykum. 3-chi safarbarlik guruh yo'l patrul xizmati inspektori Safar Madomarov. Yaxshimisiz? Rahmat. Spirtli ichimlikni qidi kelyapti sizda? Nima uchun? Duxi sepkanmidiz? Sizni tibbiy ko'rikka taklif qilamiz, narkologik tibbiy ko'rikdan o'tib berasiz. Marhamat. Haydovchi Tinchlik shaharchasida to'xtatib tekshirilganda, haydovchida spirtli ichimlik ichganlikda gumonlanib, tibbiy ko'rikka taklif qildik. Haydovchi esa narkologik tibbiy ko'rikdan bosh tortdi. Haydovchi haqiqatan ham spirtli ichimlik ichganligini tan olib, tushuntirish berishga rozi bo'ldi. Avtopatrulning ijtimoiy tarmog'iga kunda kunora yuborilayotgan ma'lumotlar muxlislarimizning fikr va mulohazalarini aks ettiradi. Unutmang, Telegram tarmog'imiz Avtopatrul plus belgisi bilan, Facebook tarmog'imiz Avtopatrul plus yozuvi bilan va Instagram tarmog'imiz esa Avtopatrul original yozuvi bilan faoliyat yuritmoqda. Bemalol kelgusi ko'rsatuvlarimizda qanday lavhalarni ko'rishni xohlashingizni yozish imkoniga egasiz. Assalomu alaykum. Yo'l patrul inspektori Solibman. Hujjatlaringizni taqdim qilay, hurmatli haydovchi. Harakatingiz davomida xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan kelyapsiz. Aka, sidena buzilib ketdi, sidenga qadab qo'ydi. Texnik nosoz transport vositasini boshqaryapsizmi, hurmatli haydovchi? Sidena buzilib ketgan bo'lsa, texnik nosoz hisoblanadi. Bir xatoligini berkitaman deb ikkinchi qoida buzarligini o'zi bilmagan holda aytib qo'ygan haydovchi kimlargadir telefon qilib ko'rmoqchi bo'ldi. Shetdi bolasi bo'lib turib, yozmasangiz bo'laveradi. Shetdamiz aka. Yaxshi. Kimga telefon qilib beray? Kimga telefon qilib bergisi kelyapti? Kimga telefon qilib bergisi kelyapti? Bilmaydi, otali rahmat kelmadi. Bular nechansiz, yo'q bering? Bemalol akajon. Ha? Bemalol. Mana xatti-harakatlarimni e'tirozlaysiz yo'qmi aka? Bo'lsa. Men aka Rustam aka bilan gaplashdim. Gaplasha olmayman, uzr xizmatdan. Men gaplashayman, ular nechansiz bilan. Qo'lingizni tushirib oling, iltimos qilaman sizdan. Gaplashing. Gaplashmayman. Xizmatdaman, uzr. Yo'l patrul xizmati inspektorining faoliyatiga xalal berishga undovchi xatti-harakatlarga bir necha marotaba guvoh bo'ldik. Yuqori lavozimdagi tanish bilishlarni ro'kach qilib, qonuniy chora ko'rilishiga to'sqinlik qilishga urinishlar albatta besamar edi. Farg'onaga safar qilsak-u, Marg'ilonga kirib o'tmasak bo'lmas deb, avtopatrul rulni vodiyning mashhur maskaniga burdi. Old oynalaringizni ko'taring. Ko'taring, oxirgacha ko'taringchi. Ruxsatnomangizda faqat orqa yon oynalarini qoraytirishga ruxsat etiladi. Sizda kuzatilyapti, old oynalarni qoraytirib olsiz. Nima sababdan buna qoida buzarlik yo'l qo'yasiz? Bir marta ogohlantirib, transportsiz vaqtincha jarimani o'chirib qo'yib qo'yamiz akajon. Mana bugungi reytlarimiz davomida Marg'ilon shahriga tashrif buyurdik, ya'ni Marg'ilon shahar Xiyobon ko'chasida turibmiz. Xiyobon ko'chasida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli 40P201 era bo'lgan transport vositasi to'xtatib tekshirilganda transport vositasi oynalari qoraytirilganligi aniqlandi. Ya'ni tonirovkaga maxsus ruxsatnomalari bor. Faqatgina ruxsatnomalari orqa yon oynalarini qoraytirgani faqat imtiyoz beradi. Lekin haydovchida ko'rishimiz mumkin transport vositasini old eshik oynalarini, yon oynalarini ham qoraytirganligi aniqlanyapti. Haydovchiga qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va ushbu transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtiriladi. Oynani ham tonirovka qilib olganmisiz? Qilib olganmisiz oldi laboyga? Yo'q, men aka, bu o'zlari nimada o'zining hozimlari yo'q, o'shanchi men ishlamayman menga. Men prosta ko'rib turganimizda ushbu transport vositasi haydovchisi ham o'zboshimchalik bilan transport vositasini old oynasini, ya'ni laboy qismini qoraytirib olganligi aniqlanyapti.
haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtiriladi. Mana bu Lacetti haydovchisi negadir inspektorning to'xtash ishorasiga bo'ysunmadi. Nariga chorrahada xizmat olib borayotgan boshqa yo'l patrul xizmati xodimi esa uni to'xtatdi. Hurmatli haydovchi, hujjatingizni taqdim qila olasizmi? Taqdim qiling hujjatlaringizni. Hozir bir minut kutgan vaqt kelsam aylami? Yo, oldingizda bo'lish kerak-da sizni. Daryo mashinamda ekda. E'tibor bermasdan o'tib ketib qoldi, qaramasdan. Qarab turib yuribdi, deyapti. Nima sababdan to'xtamay kelyapsiz? To'xtamasdan ketyapti, hamda tonirovkasi bor ekan. Qatta men to'xtamayman. O'ta to'xtat deb. Qatta to'xtatdingiz? Yo'lingizga chiqib to'xtatdim, menga qarab o'tib ketyapsiz. Mas yo'lini metan turimni qat o'tatgan o'tib ko'rmagan bu. Bunday to'xtatmaymizda. Xizmat vazifamizda mumkin emasda telefondan foydalanish. Ismingiz nima? Akam, nima qilaman, nima qilmasdan, nima qilish kerak? Ofisingiz ayting. Olib kirib beringlar, bo'ldi, tamom, men nima qilib. Ismingiz ayting. Men unaqaman, bunaqaman, sizdan kelib olibsiz. Kimsiz? Ismingiz ayting, yo'l patrul xizmatining inspektori. Avilami otdim, aytdim. Ma'lumot sharida o'tkazilayotgan reydlar davomida Lacetti rusumli avtotransport vositasini to'xtatish ishorasini ko'rsatganimizda qonuniy tarafimizga bo'ysunmasdan harakatlanganligi aniqlandi. Haydovchining hujjatlarini so'raganimizda hech qanday hujjatlarni taqdim qila olmadi. Haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda qonuniy choralar ko'rilib, avtotransport vositasini vaqtincha jarima maydoniga yotqizib qo'ymoqdamiz. Haydovchilik guvohnomangiz qani? Haydovchilik guvohnomasi. Nima yozib qo'ygan mana? Haydovchilik guvohnomasi olib qo'yilgan kundan boshlab transportlar 30 kun muddatda boshqarish huquqini beradi. Sizniki 2019 yil 18 olmayapti. Yozdirmadim. O'zi to'lib qolyapti. Yozdirmaganingiz bu sizning aybingizda. Sizga nisbatan yo'l harakat qoidalarining 7-chi bandini buzganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qo'yamiz, hurmatli haydovchi. Farg'ona shahar, Marg'ilon shahar hamda Oltiariq tumanlarida kunduzgi va tungi vaqtlarda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari barcha turdagi qoidabuzarliklarni aniqlashga qaratilgan xizmat faoliyatini olib bordi. Mana shu reyd tadbirlarimiz davomida asosan o'sha tegishli ruxsatnomalarsiz transport vositalarining oynasini tusini o'zgartirish, tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarish, shu kabi qo'pol qoidabuzarliklar holati aniqlanib, ularga nisbatan keskin choralar ko'rildi. Shu bilan birgalikda mana shu xavfli burilish ko'rsatuvini tasvirga olish jarayonida Farg'ona viloyatida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining omillari, sabablari o'rganilib, mana shu sabablardan biri, ya'ni piyodachilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining tez-tez uchrayotganligi sababli reyd tadbirlari davomida piyodachilarga ham alohida urg'u berildi va ularga nisbatan ham ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Joriy yilning 24 sentyabr kuni Farg'ona tumanida mudhish hodisa ro'yxatga olindi. Soat chamasi 19:50lar atrofida 1981-yilda tug'ilgan haydovchi Qo'rg'ontepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida Hyundai rusumidagi transport vositasini boshqarib borayotib, yo'lning qatnov qismini kesib o'tayotgan velosipedchini urib yubordi. 2003-yilda tug'ilgan velosipedchi og'ir tan jarohati olib shifoxonaga yotqizildi. Oqibatda shifokorlarning ko'rsatgan yordamlari kor qilmay, 17 yoshli yigit hayot bilan vidolashdi. Naqadar ayanchli natija. Farg'ona tumani O'zbekiston nomli mahalla fuqarolar hududidan o'tgan Qo'rg'ontepa Xonqiz yo'lini 1 kilometrida Hyundai rusumli avtomashina o'z yo'nalishini o'zgartirib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan velosipedchini urib yuborgan, avtomashina old chap qismini urib yuborgan. Halokat natijasida olgan tan jarohati sababli yo'lovchi voqea joyida vafot etgan. Bunday holatni hatto dushmaniga ham ravo ko'rmaydi kishi. Kunda kunora sodir bo'layotgan mash'um hodisalar sizu bizga ibratli saboq bera olmas ekan, bunday lavhalarni shunchaki tomosha qilgandan hech qanday naf yo'q. Hikoyatlarimizni endi Namangan shahrida davom ettiramiz. Namangan viloyatining Chust, Norin hamda To'raqo'rg'on tumanlarida yo'l transport hodisalari, qoidabuzarliklar biroz ko'paygani bois, ijodiy guruhlarimiz asosan ana shu hududlarda faoliyat olib borishadi. Demak, keyingi daqiqalar davomida Gullar shahri, Namanganga yo'l olamiz. Sizni majburiyatingiz borda, haydovchisiz.
Hop, yo'lga chiqishdan oldin. Haydovchilik. Ko'rib, mana bu qarindoshlarimni ko'rib, mana qo'yapman. Endi u mana aybdor emasmi uni? Ko'rim. Ko'rasiz dadamnikida. Mana aybdor emasmi uni? Ko'rim. Aka, kamerada o'tiring. Kamera oladi bu. Oladimi? Ha, oladi. Marhamat qilib tushib oling. To'xtang. Akamiz siz ukangiz, marhamat. Siz zakatini olib kerak o'tsa. Qaysi damas? Damas aka, bo'ldi, kamasan 1-2 damas. Dadasining hujjati yo'q, ko'rsin deb bittasi olib. Dadasining pravasi bu yerda. Sport naku. Bo'ldi, xo'p. Yurak bir shisha. Uchirtir buribdi tezlikda. Sizni haydovchilik guvohnomangiz qayerda? Opa. Bu xo'jayiningizga kim? Siz ayol kishisiz-da. Odatda ayol kishi e'tiborli. Qonun qoidaga amal qilgan holatda harakatlanish kerak. Men sariqdan kirib kelyapman, aka, tinyapsizmi? Qizlar kirgan, aka, hammasini yaxshi bilib. Bo'ldi, bo'ldi, asab turing. Qonun ishobaringiz bo'ldi, aka. Ha, bo'ldi. Siz nohaq emassiz. Men ham aka, men haqman. Lekin mana syomka chiqqani, u syomka aka haqman. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi mas'ullari tomonidan saralangan maxsus guruh a'zolari, Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari rejaga binoan reydni To'raqo'rg'on tumanidan boshlashdi. Bu hududda tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqarayotgan haydovchilarning ko'pligi rosti bizni hayron qoldirdi. To'xtatilgan mashinaning hujjatlarida kamchiliklar ko'zga tashlanardi. Mana bu Kobalt rusumli mashina egasi esa inspektorlardan qochmoqchi ham bo'ldi. Ammo uni tezda to'xtatib qolishdi. 194-chi moddani buzdingiz. Inspektor qonun talabini bajarmadingiz. Endi meni ham qonun talabini bajarmayapsiz. Haydovchilik guvohnomasiz, me'yoriy hujjatlarsiz, transport vositasini boshqarib kelyapsiz. Hamda inspektor qonuniy jezil hamda svestak yordamida to'xtatsa, bu zimmasidan harakatlanyapsiz. To'g'rimi? Marhamat qilib o'tirasizmi yoki qayerga chaqiraymiz? Aka, o'tiringiz. Yes. Sizning haydovchilik guvohnomangiz yo'q yoningizda? Bor, bor. Qani? Yo'q, yo'lda rolda ko'rib ketib bo'lmaydi-da. Rolda faqat yo'l bilan transport vositasini boshqarish bilan mashg'ul bo'ladi. Marhamat, yonimga o'tiringchi. Matiz haydovchisi hujjatlarining uyda qolib ketgani ayb emasligini ta'kidlab, o'ziga nisbatan ko'riladigan chora insofsizlik ekanini aytib, asabiylasha boshladi. Endi yo'lga chiqishdan oldin qarab olmaysizmi aka? Aka, mana aybi bu narsa. Shuncha asabozarlik yo'q edi. Insongarchilik degan narsa tushunsa bo'ladi. Yo'q, bu qayerda hujjatlaringiz, me'yoriy hujjatlar? Mana hozir olib kelyapti aka. Uydami? Hozir olib kelyapti. Kafeda, sumkada, noutbukimiz, kuchkamkasi olib ketgan ekan. Mashinangiz o'lib qolaman men hozir. Kimga bir amallab turasiz-da, yaxshimi yo'q? Endi jon aka, bo'lmadi, bir o'tirib. Yo'l harakati qoidasining 7-chi bandida ham. Men chiqib ketdim, lekin hech narsangiz yo'q sizda, o'sha yerda yozib berish. Aka, mana o'g'il bolaga hozir 2 minutda keladi shu. Endi jarimadan kirgandan keyin tartib qoidasi bor. 1 sutka davomida turish kerak transport vositangiz. Bu ham bir yaxshilikka aka, sizni misol uchun mashinani to'xtatib, jarimadaniga olib kirganligingiz. Mayli, bitta tomoni bor. Jarima o'zish kerak ekan. Aka, dokumentim bor-da. Biz jarima yozishmas maqsadimiz. Avariyani oldini olish, yo'l transport hodisasini oldini olish aka. Fuqarolarning erkin harakatlanishini ta'minlash bizning vazifamiz aka. Endi me'yoriy hujjatni chiqaribsiz-ku, yo'l harakati qoidasining 7-chi bandi yozib qo'ygan. Haydovchi transport vositasini boshqarishdan oldin me'yoriy hujjatlarini sog'ligini tekshirib. Endi biz aybdor emasmiz-ku bu narsaga, jon aka. Haydovchi militsiya xodimi hujjatlarini so'raganda taqdim qilish shart. Uyda qolib ketibdi, nargi mashinada qolib ketibdi, noyobekda qolib ketdi degan narsa bo'lmaydi. Yo'q, 1 minutga kutsa bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi aka. Yoningizda bo'lish kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Yoningizda bo'lish kerak aka. 1 minut. 1 minut emas, necha minut bo'ldi kelganingizga aka? Yo'q, 1 minutdan ushlamadi bu odam. Yo'q, yo'q. Kamda 15-20 minut bo'ldi aka. O'zini haq deb bilib, haydovchilik mas'uliyatini his qilmagan holda inspektorni ayblaydiganlarni Namanganda ko'plab uchratdik. Mana bu Lacetti haydovchisi ham dastavval otasiga tegishli haydovchilik guvohnomasini taqdim etib ko'rdi. O'zining haydovchilik guvohnomasini ko'rsata olmagan yigit eng yaxshi himoya bu hujum uslubini qo'lladi. Namangandan chiqdi-da? Nima chiqdi? Koronavirus chiqdi. Daholimdan chiqmadi. Yo'q, endi men. Taqdim qo'yaring, iltimos, hurmatli haydovchi. Maska ko'rsatyapman aka. Siz taqdim qilavering. Siz necha kishi bilan muloqot qilyapsiz aka? Bo'ldi, marhamat, xo'p. Bu tomon. Haydovchilik guvohnomangiz. Yo, rasmiy o'tmaydi aka. Yo, yo. Aslini taqdim qiling, aslini. Yo, yo, rasmiy o'tmaydi. Hech so'rab meni qilmayapman-ku. So'rang. Bunda sanaqa nima hozir? Hurmatli haydovchi, marhamat qilib tushing. Ma'muriy javobgarlik kodeks to'g'risidagi 194-chi moddani buzyapsiz. Ichki ishlar xodimini qonun talabini bajarmayapsiz. Guvohnomangizni hurmatli haydovchi, oxirgacha boraman-da. Bo'ldi, bo'ldi, guvohnomamni ko'rsatdim sizga. Yana ko'rsataman. Yo'q, men ishtirofdan qo'rqmayman. Yo'q, bo'ldi, men ham sizdan. Men sizga yaxshi. Men ham sizga yaxshilikcha gaplashyapman. Sizga yomon gapirmayapman. Yo'q. Tamam. Sizda majburiyatingiz bor-da, haydovchisiz.
Hop yo'lga chiqishdan oldin haydovchilik. Mana bu qaramda turgan mana buni ko'rib ani qilmayapman. Endi u mana aybdor emasmi uni ko'rim? Ko'rasiz dadamniki. Mana aybdor emasmi uni ko'rim? Aka kamerasi olib turing. Kamera oladi bu. Oladimi? Ha, oladi. Marhamat qilib tushib oling. Akamsiz ukamsiz marhamat. Men sizga qulay aytaman. Dadamlik bilan alishib qoldi pravo. Men kelib sizlar hujjatingiz yo'qmi? Siz hujjatingiz bo'ldi. Men ulardan dislokatsiya guvohnoma so'ramadim. Yaxshi bitta guvohnomani 2 marta lab ko'rsatdim. Men dislokatsiya so'rayapman. 2 marta lab. Qo'l qo'tib, chiqib turadi. Hop, men aytyapman, pravo kelsam o'tani qulaman, ketaman akaga. Proves kelmadi, proves yoningizda bo'lishi kerak, tushundingizmi? Bu pravo bilan albatta bo'lsa nima qilaylik? Bu kabi kishilar qoidani mensimay, erkatoyliklarni ko'z-ko'z qilishga o'rganib qolishgan. Bunaqalarni otidan tushirish oson bo'lmaydi. Qana keldi, bo'ldi. Bo'ldi, masalan, 1-2 davom. Dadasining ham hujjati yo'q, ko'rsin-da bitta solib. Dadasining pravosi bu yerda. Endi sizni ham transport vositasiz, vaqtinchalik jarimadan qo'yib turamiz aka. Komandir, hozir olib keldik-ku, mana. Yo'q, olib keldi, siz haydovchilik guvohnomasi boshqarib kelyapsiz siz ham, transport vositasiz. To'g'rimi? Yo'q, yo'q, meniki bor edi. Yo'q, mana syonka ham qilingan aka. Kel, bu yoqqa qaytdi. Mana, komandir. Siz o'g'lingiz berdi-yu buni. To'g'rimi? Yo'q, siz. Bor meniki. Keling, o'g'lingizga ayting, bo'ysinsin, mashinani keltirib bersin. Keling, bo'l, keling, keling. Sizningmi? O'taldiga. Nartabanga to'ling aka. Yalla, yaqin. Rahmatullohga salom. Sizlar harakat bo'lda, endi qarab turasizmi? Ko'ramiz-a endi. Voy, bilganmisan? Bilganmisan? Hop, dur. Ko'ramiz, aka, o'tiring. Kim yong'irg'i chiqani? O'tir. Qani haydovchi? O'tiring. Bor, bor, bor. Otdan tushsa ham egardan tushmaydiganlar o'zi shunaqa bo'lishadi. Tomosha jarima maydonida ham davom etdi. Imzo chekib qo'yasizmi? Bo'l. Voy, sportnaku. Sizga yaxshilik qilib dadangiz tortmaganimiz bo'ldi-da. Nima? Sportnaku. Sizga kelmaydi, tushundingizmi? Xafa ketmang. Bo'ldi, xo'p. Shuxlikning haddan oshgani ham odamga zarar keltiradi. Farzandning yigit yoshiga yetib ham erka bo'lishi ota-onaning sho'ri. Ayrim kattalar 18 yoshga to'lgan o'g'illarga avtomobil sovg'a qiladilar-u, ammo uni sekin yurgizish kerakligini afsuski ta'yinlamaydilar. Norin tumanida sodir etilgan mudhish hodisa so'zimizga misol bo'la oladi. Endigina 19 yoshga yetgan yigit butun bir oilani yig'latdi. Norin tumani Yashiq mahalla fuqarolari yig'ini Yashiq ko'chasi 35 uyda uy oldida Damas rusumli avtomashinasi harakat xavfsizligini ta'minlamasdan chip daraxtiga urilish ag'darilishi natijasida eshigini oldida turgan 3 nafar fuqaroni urib tan jarohati yetkazgan. Natijada 2 nafar fuqaro voqea joyida halok bo'lgan. Bu voqea bir oilaning ustuni bo'lgan Shamsiddin Egamnazarov va uning 9 yashar qizi Malika Abdunazarovani hayotdan olib ketdi. 5 yoshli Shahnoza Abduvaliyeva esa shifo talab holga kelib qoldi. Turmush o'rtog'im 55ga kirdi. Qizim 10 yashar edi. Chekkada shunda chekkada turgan mashinani kutib, o'tib ketishini kutib turgan. Shu uchirtirib yuribdi tezlikda. Haydovchi o'g'limiz fermer o'g'li 2001-yil. Endi doimiki texnika ehtiyojlari bo'lganligi uchun shu borib kelgan. Shu kuni ham shu yo'ldan o'tgani boshqarishdi, rulni boshqarishdi, eplolmay qopdi deb eshitdik. Lekin ota-onalar ana shu yosh bolalarga umuman bir 20dan oshgunga qadar texnikani bermasligini istaymiz. Hammamiz ham yurak havoshlab o'tiramiz. Tungi vaqtda yuqori tezlikda boshqaruvni yo'qotgan 19 yoshli haydovchi bilan birga bo'lgan uning 18 yashar ukasi avariya oqibatida shikastlangan. Ularning holidan xabar olish va voqeaga oydinlik kiritish maqsadida tuman tez tibbiy bo'limiga bordik. Birinchisi Abdumajidov Alisher, Olibjon o'g'li. Hozirgi holati ko'rsatilgan yordamlardan so'ng o'rtacha holatda. Voqelikning sayoqlari. Ishtimoiy ismini so'pa. Nega? Vrachlar aytdi, sizning holatingiz yaxshi. Islomiyman. Ikkinchi bemorimiz Abdumajidov Hurmatullo. 2002-yilda tug'ilgan. Tashqisi bosh chap chakka ensa sohalarini shilingan jarohati, chap bilak va quloq suprasini yirtilgan jarohati bilan tushgan. Bemorning holati o'rtacha og'ir. Hozirda holati ko'rsatilgan yordamlar natijasida yaxshi, ancha yaxshi bo'lib qolgan. Muloqotga kirish oladi, voqelikni eslay oladi. O'sha kuni akingiz bilan ketayotgan bo'lgansiz, to'g'rimi? Nima olib ketayotgan bo'lgan mashinada? Ari. Yashikda ari bo'lgan, a? Qatqat ketayotgandi. Ferma to'g'ri shekilda. Nima bo'ldiki? Bilmayman, ko'zim botsam bayisga turib qolgan. Lekin tezligi yuqori bo'lgan.
Bunisini bilmayman. Oldida o'tirgan bo'lganmiz, akangiz oldida. Demak, tezlikni ko'rgansiz? Yo'q. Chunki avtomobilda oxirida to'xtagan tezlik juda yuqori. Shundan ketgan ekanman. Demak, eslaringiz qanaqa bo'lgan? Taq ketganingizdanmi? Yo'q. Urilganingizda qoladi eng oxirgi onasida. Esimdamas. Buni ham eslolmayapsiz? Yo'q. Voqelikni eslash eslamaslik ikki insonni endi ortga qaytararmidi? Haqiqat esa Oydek Ravshan, yosh va tajribasiz yigitning tezlikdan huzurlanish ishtiyoqi fojialikka sabab bo'ldi. Bir oila boquvchisiz qoldi. Xonadon quvonchi bo'lgan qizaloqning jajjigina jussasi avtomobil g'ildiraklari ostida qolib ketdi. Bunga muddatli jazo muqarrar. Vijdon esa umrbod qiynoqda. Xulosa: farzandingiz voyaga yetib haydovchilik guvohnomasi olgan taqdirda ham yoshligi va tajribasizligini unutmang. 17 yoshli yigit Chust tumanida to'xtatilganda tabiiyki uning hujjatlari yo'q edi. Yoshingizda? 17 yosh. Avtomobil kimga tegishli? Dadamga. Sizda haydovchilik guvohnomangiz bormi? Yo'q. Nima sababdan avtomobilni boshqaryapsiz, haydovchilik guvohnomangiz yo'q bo'lsa? Dadangiz bilanmi? Yo'q, hali endi bildim. Nechinchi marta haydashingiz? Birinchi, ikkinchi. Farzandim so'roqsiz mashinani haydab chiqib, ana karantin vaqti ushlanibdi. Albatta bu oilaviy o'zimizni ichki tartibda muhokama qilinadi. Ya'ni qarovsizlik bo'lganda uydan chiqib ketgan. Endi borib endi tarbiyalaymiz, gaplashamiz farzandlarimiz bilan. Ota-ona mashina jarima maydoniga keltirilgani uchun emas, haydovchilik guvohnomasi yo'q farzandi ulovni minganidan xavotir olishi kerak aslida. Bo'yi bo'yingizga yetgan ersa-da, aqli va tajribasi hali siznikicha bo'lmagan bolangizga avtomobilni ishonib topshirishingiz to'g'rimikan? G'or yoshlik sabab o'zgalar aziyat chekmasligi kerak. Aslida juda tartibli mashina boshqarishlar bilan ajralib turuvchi ayol haydovchilarning hujjatsiz yurishlari g'alati tuyularkan. Sizning haydovchilik guvohnomangiz qayerda? Bu xo'jayiningizga kim? Voy, meniki ham mana hujjatlar ichida bor, meniki ham. Faqat mashinaga tegishli texpasport va mana majburiy sug'urta polis bor ekan. Sizning haydovchilik guvohnomangiz bormi? Ha, bor. Ta'lim qiling. Opajon, yo'l harakat qoidasini 7-chi bandini buzib kelyapsiz. Ya'ni o'zingizga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'q. Mashina vaqtincha jarimani yo'b berib turamiz, transport vositasi. Sug'urta polisingiz yo'q. Bor. Qayerda? Yonida, narxi sumkamda ish. Siz ayol kishisiz-da, odatda ayol kishi e'tiborli, qonun qoidaga amal qilgan holatda harakatlanish kerak. Yaxshi, Nodropa. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtolovingizni vaqtinchalik jarimadini qo'yib turamiz. Marhamat qilib tushing. Yonida hujjatlari yo'qligini turli sabablar bilan izohlashga urinayotganlarning ming bitta bahonalarini inspektorlar eshitib, ko'nikib ham ketishgan. Mana bu Jiguli egasi old eshigi yaxshi yopilmasligi bois hujjatlarini olib yurmasligini vaj qildi. Qonun qoidaga bo'ysunasizmi? Qonun qoidaga bo'ysangiz, dokumentni olib keladi. Xo'p, o'tiring. Yopilmaydigan uchun mashinani o'zim bilan olib yurmayman dokumentni. Ha, bo'ldi, mashina yopilish yopilmasligini so'ramayapman men sizdan. Nexia haydovchisi esa fermerligini dalaga borganda salondagi hujjatlarni kimdir o'g'irlab qo'yishi mumkinligidan xavotirlanib, hujjatlarni o'zi bilan olib yurmasligini bahona qildi. Hujjatimni mashinadan olib ketsa nima qilaman? Mashinani qulab qo'yib, fermerman. Fermerlar mashinasi qulanmaydimi? Yo'q. Kim o'g'irlab bersa men javob beradim. Ta haydovchilar aksariyat hollarda yo'l patrul xizmati inspektorlariga bir safar shunday bo'lib qolibdi-da, boshqa qaytarilmaydi, to'g'ri tushuning deb vaziyatdan chiqib ketmoqchi bo'ladilar. Inspektorlar esa belgilangan tartibda haydovchilarga yengilliklar berishadi. Sovchilikka bor kelyapti, aka. Sovchilikka kelib, ketgan jotimizda jo'q, kelib. Hozir xudonikiga bor kelyapti. Xudonika mana nastam jo'q, iltimos sizdan. Shunday qilmani. Iltimos sizdan. Shunda yaxshilikka deyishdi, borib keldim, qo'shni. Jo'q, aka, savobgarchilikka qilitma. Bunga bir zamon. Bo'lsa pullari kerakmas, borib kelyapti. Kira qilmaydi, ha. Mana aka. Mana bu Spark haydovchisi svetoforning sariq chirog'ida yurganiga qaramay, aytni o'zgalardan qidira boshladi. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Ikkinchi safar balli guruh inspektori Soljon Husanboyman. Me'yoriy hujjatlarni qanday qo'yamiz? Qo'limda ko'rsatavering. Qo'limda ko'rsatavering. Baribir bayonnoma tuzamizda. Nimaga?
yol hareketi kaydasının 41. bandını, yani svetofor to'xtatishining bos to'xtayapti, hurmatli haydovchi. Men chorohaga kirib bo'lganimda, yo'q, men chorohani bo'shatib qo'yish kerak edi. Men sariqda kirib kelyapman, aka, tushunyapsizmi? To'xtatasiz. Qizil kirgan, aka. Hammasini yaxshi bilasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Asab qilmang. Qonuniy ishobaringiz bo'ldi, aka. Bo'ldi. Qo'ysin svetoforga chaqiring. Yozma ravishda murojaat qilasiz, e'tiroz bo'lsa, hurmatli haydovchi. Yo, menga olib kelsin, aka, men. Bo'ldi, ko'rdingiz, qo'yib berdingiz. Men sariqda kirib kelyapman, bag'dan kirib kelyapman. Kerakmi? Sariq ham harakat taqlaydimi, hurmatli haydovchi? Men chorohaga kirdim, sariqda. Men chorohaga kirdim. Demak, hujjatlarni taqdim qilmaysiz, bosh tortyapsiz, to'g'rimi? Siz nohaqmasiz. Men ham aka, men haqman. Lekin mana syomkachi qani? U syomkachi aka haqmas. Syomkachining vazifasi aka, uni vazifasi dokansa sariqda kirib, men yashilda kirib keldim. Yuk mashina kelyapti, yuk mashinaga yo'l ko'rsatdi. Xatosini tan olmay jahlga erk bergan shaxs ovozini balantlatib, anchagina tomoshabin ham to'plab qo'ydi. Bunaqalar ko'payib ketyapti, bunaqalar. Ijodiy guruhimizning kamera va mikrofonlari nafaqat poytaxt yo'llarida, balki respublikamizning barcha hududlarida faoliyat olib boradi. Yo'l transport hodisasiga oid qayerdagi ma'lumot bo'lsa, avtopatrul o'sha joyda, hozir u nozir. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda qanday muammolarni yoritib chiqishimiz mumkinligi haqida albatta quyidagi manzilimizga yozib yuborishni unutmang. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.